abu hurayra roziyallohu anhu bir hadis aytib berganlar esda saqlab qolasizlar ehtiyot bo'ladigan gap aytiliadi bu hadisda doim agar esingizda tursa yaxshi bo'ladi payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlar alloh aytdi bu hadis ammo rasululloh ba'zi hadislarni alloh aytdi deb aytadilar bu bir tabaqa baland hadis, hadis liyan, oyatta, bo'ladi hadis qudusiy deydi buni alloh aytdi tepadagi oyatda u meni do'stim bo'ladi degan ma'no ketdi kim agar men tomonga yursa u meni do'stim bo'ladi bo'ladiganga oha ma'no ketdi hadisni <laughs> qarang men ki kim meni do'stimga dushmanlik qilsa men uni dushmaniman degan ekan sizni so, hayotingizda shunaqa ish bo'lmasin hech qachon bilmaysizki kim allohning do'sti sofonlar bom aytadilar mana shu bugun bitta odam haromdan tiyilibdi besh mahal namozini o'qiyapti ekan ro'za tutyapti ekan sen ilgari eshitarding avliyolarni osmonlarda uchganini suvlarda yurganini bugun shunaqa karomat ko'rasan xolos boshqa karomat ko'rmaysan bugun agar bitta odamni haromga yurmasdan namoz o'qiyotganini ko'rsang sen avliyoni ko'ribsan ekan atrofingizda nechta işte avliyolar bor bugun boshqa karomat ko'rmaysan deydilar bugun mana shu karomat u haligi karomatlar <laughs> endi bo'lmaydi ho'pmi bundan oshiq xirq odat bo'lmaydi agar <laughs> sizni shunaqa tanishingiz bo'lsa u besh mahal namoz o'qiyotgan bo'lsa allohdan qo'rqayotgan bo'lsa shu odamdan ehtiyot bo'ling hech qachon bunga dushmanlik qilmang agar <laughs> siz unga dushmanlik qilsangiz alloh aytadiki men unga urush e'lon qilaman deydi